Mana hurmatli do'stlar, 2 soat oldin video murojaat e'lon qilganmiz ijtimoiy tarmoqqa. Rasul Kusherbayevni Telegram messenjeridagi Telegram kanalidagi ma'lumot yuzasidan Humanus muxbirlarini Mirzajonov hamda Daliyevlarni kim va qayerga olib ketildi degan mazmunda, ya'ni murojaat qilganmiz. Lekin hozirgacha men rasmiy kanallarda, rasmiy manbalarda kutib o'tiribman. Sababi muxbir Daliyev hamda Mirzajonovlar bizi yaqinlarimiz hisoblanadi. Hali ham rasmiy munosabat bildirilgan yo'q. Agar birorta jinoyat ishi ochilgan bo'lsa, o'sha masalani dastlabki surishtiruvdi natijalarini biror narsani e'lon qilish kerak. Biz xavotir olyapmiz, hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar yaqinlari o'sha Daliyev hamda Mirzajonovlarni holidan xavotir olmoqdamiz, yaqinlari. Shu uchun munosabat berishlaringizni so'raymiz. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, inson qadri qayerda qolyapti? 7 kishini olib kirib ketib, yo'q, beyo'q, munosabat ham bildirmayapsizlar. Munosabat bildiringlar, biz kutyapmiz munosabat bildirishlaringni. O'zlaringni o'zlaring olib kirib ketasizlar, munosabat bildirishlaring majbur, hamda biz talab qilamiz munosabat bildirishlaringni. Hurmatli do'stlar, sizlardan ham bitta iltimos, o'zlaringning fikrlaringni kommentariyaga qoldirishlaringni so'rab qolamiz.